Hammaga assalomu alaykum, aka uka, opa singillar. Ushbu ko'rib turgan avtobusinglar mana Moskva avtovokzal Kotelnikidan Toshkentga Sobir Rahimov vokzaliga направление ga qo'yildi. Посадка jarayonlari bo'lyapti. Kimda kim shunaqa avtobuslarda kelib ketish istagida bo'lsa, ekrandagi nomerlarga murojaat qilinglar. Bizda прямой dan прямой reyslar, chiftali reyslar. Mana konduktorlar har bitta odamni biletini ko'rib, bitta bitta joyini aytib avtobusga chiqarishyapti. Aka uka, opa singillar, tanlovlarda adashmanglar. Xudo xohlasa, прямой dan прямой reyslarga mana murojaat qilinglar. Shunaqa avtobusda ketish istagida bo'lsanglar, bemalol o'ylamasdan, cho'chimasdan telefon qilaverasizlar. Aka ukalar, tanlovlarda adashmanglar, aytyapman yana bir bor. Chiptali reyslarga murojaat qilinglar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Layk, подписка bosishni unutmanglar. Kanalga obuna bo'lmaganlar obuna bo'lib qo'yinglar. Sog' bo'linglar yana bir bor.